ko'ngil bekati. To'lqin Jabborov bilan. San'atdan emas, hayotdan gaplashsak. Nima deysiz? Har namoz do'sa qurbon hayit degan bir maqol bo'ladi yosh vaqtimizda. Albatta. Otam qadriga yetmoqni farzand o'stirdim u bildim. Onam qadriga yetmoqni uyqum buzildi u bildim. Bir vaqt otam o'tib qoldilar. Qilib tinmagan otam. Sizga yana hurmatli yurtboshimiz nimalarnidir gapirdi. To'satdan shu ustozdan ajralib qoldi. Ey ustozim, qayga ravona dursiz? Ko'ngil bekatida didorlashamiz. Juma 21.